tushunarli. Bo'ldi. Ha, xo'p, kutaman. Qani, marhamat. Yaxshi keldingizmi? Rahmat. Ancha o'zgarish katta. Hamma yo'ni o'zgartirdik. Kafillarni ham boshqatdan qildirdik, sezgan bo'lsangiz. Mana bu gullarni butunlay yangichasidan qo'ydirdim. Tepalay ham. Endi kelishingizga ancha tayyorgarlik ko'rdingiz-da, xo'jayin. Yaxshi, o'zgarishlar yaxshi. Lekin kelishim bilan bir narsani his qildim. O, nima ekan? Insonni qadr-qimmatini. Shu puling ko'p bo'lsa, hamma shoqollar seni qadrlashar ekan. Yo'q-e. Puling bo'lmasa, ano ko'chadagi itlar ham senga tenglashar ekan. U yerlarda boshqacharoqmidi? U yerlar Amerika o'ka jonim. O'tdichi odamlarni bir-biri bilan ishi ham yo'q. Hammani o'z ishi bor. Vaqti yo'q. Keyin qayoqqadir shoshadi. Endichi baribir O'zbekistondagi mehr oqibatga yetmaydi. To'g'ri. Faiziz boshqachada qarayanki. Qani, marhamat, yuring. Sitora. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33. Qaraqda. Sitora. Assalomu alaykum, oyijon. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingmi? Men o'qishdan keldim. O'qishdan keldingmi? Ha. Keneyim. Kelmaganmilar hali? Bilmasam, tushkaning. Kelgan u, ichkarida bo'lsa kerak. Aytgancha shunday borib menga chaqirib var kelnayini. Tez bo'l, yonimga kelsin. Xo'p, bo'ladi. Ish qilib tinchlikmikan? Bu ishga borib bunaqa vaqtli qaytmasdi. Bu yerda bir gap bor. Assalomu alaykum, oyijon. Va alaykum assalom. Ha, kelin, tinchlikmi? Nima bo'ldi? Bugun ishdan vaqtli qaytibsizmi? Haligi biroz mazam bo'lmagandi. Shunga Daler akamdan biroz ruxsat so'rab kelgandim. Hay kelin. Voy o'lmasam. Tinchlikmikin? Homilador bo'lsa-ya? Buni tezroq oldin olishimiz kerak. Xo'sh. Nima qilsam ekan, nimadan boshlasam ekan? Nima qilsam ekan? O'zi bilib qolmaslik kerak. Buni tezlatishim kerak, tezroq yo'qotishim kerak. Nima qilsam ekan? Ha, keling. Kelin? Ha, unaqada sizni shifoxonaga borishimiz kerak. Yo'q, hech qisi yo'q. O'tib ketadi, biroz dam olsam yaxshi bo'lib qolaman. Kelin, siz unaqa befarq bo'lmang. Hozir odamlar oddiy kasallikdan ham o'lib qolishyapti. Avval boraylik, tekshirtiraylik. Qani, nima bo'lganini ko'raylik. Xo'p, xolajon, borsak borib kela qolaylik. Ha, aytgancha, eringizga zinhor ba zinhor shifokorga borishimizni ayta ko'rmang-a? Tag'im, ishdan uni chaqirib ol, ishdan qoldirmaylik-a? Siz nima desiz shu. Birga borib kelamiz.
Men bo'lmasa tayyorlanib turing. Siz ungacha chiqasiz. Bo'ldi. Xo'sh. San, shoshilmagin. Qovliqma. Tushundingmi? Menga qara ukam, qanaqa bo'lasan, ha? Rahbar odam kelib, seni yarim soatdan beri kutib turibdi. Hayda boraymi yo? So'raganimiz qachon edi? Esing joydami? Qizishma. Ko'rmaysizmi? Suv menga. Marhamat. Bo'ldi, meni kofeyimni ko'proq olib kelasan. Xo'p. Mana shunaqa qiyinda aka. Yosh bolalar bilan ishlash qiyin. Siz bu yoqdan yordam berdingiz. Yosh bolalarni oldingiz. Yosh bolalarni olsam shunaqa qiyin edi. Zafar aka bilasizmi? Men bu shaharda eng zo'r biznesmen bo'lishim kerak. Men sizdan o'tib ketmasam, meni ichim tinchlanmaydi, bilasizmi? Kecha-yu kunduz noto'g'ri tushmay yana havas bilan. Lekin mana bu uydagi muammolar bilan boru, umuman bo'lmayapti. Bir soat ichida 30 ta telefon bo'lyapti. Qanaqa eplagansiz ishlarni? Meni yoshimda bilmadim aka. Senga bitta oltin formulani aytaman. Istak bo'lsa, imkoniyatlar bo'ladi. Harakat bo'lsa, natijalar paydo bo'ladi. Sanda istak bor. Lekin harakat yetishmayapti. Oilaviy muammolaringga kelsa, biznesga umuman oilani aralashtirish kerak emas. Aka, oilani umuman o'ylamasak ahvol nima bo'ladi? Bir soat ichida 30 marta qo'ng'iroq bo'ladi. Qanaqa qilib qutulasiz? Men bilasanmi? Bu dunyo seni tuyg'ularingga tupurgan. Dunyoga faqat natija kerak. Ha, menimcha men mayda chuda muammolarni o'ylab vaqtimni yo'qotyapman, shunaqami? To'g'ri aytasiz, vaqt odamni boyligi ekan. Faqat uni moddiy boyliklardan yagona farqi hisobingda qancha qolganini nazorat qilib bo'lmas ekan. Daler. Senga maslahatim, ayollarni havoyi nafsiga ergashma. Har doim qalbingga quloq sol. Mana bitta ish qilishdan oldin birinchi bo'lib oqibatini o'yla. Hayot shunaqa narsa ekanki, unda insonlar xohlasa ham, xohlamasa ham aytganini qilishga majbur bo'lib, o'zing ko'rib o'qib ketaverar ekansan hayot yozgan kitobni. Bilasanmi? Bu hayotda qiynalayotganlar ko'p. Lekin taslim bo'lmayotganlar kam. O'sha san aytayotgan insonlarni ko'pi dangasa. Bu nimadan ekanligini bilasanmi? Xo'sh. Xo'sh. Aytchi, mana san o'zing aytgin menga shuni. Bilmadim, oxirgi paytda o'xshamayapti-da. Agar shu juda yaxshi ko'raman deb bitta odam yozgan shu narsani rassa yaxshi yozgan. Qayoqqa borishi bilmasa yugurishdan nima foyda? Ha, nu. Bilasanmi? Ko'p odam nima biznes qilishni bilishmaydi. Eng zo'r maqollarimdan yaxshi ko'rgan maqollarim bor, har doim biladigan. Yugurganniki emas, buyurganniki. Menga qara. Biznesda nima qilish kerakligini emas, nima qilmasligini bilish kerak. Biznes qilmoqchi bo'lsang, o'zgarishing zarur. Zafar aka, bilasizmi? Men ozmi ko'pmi shuni tushundimki, odamlar o'zgarmas ekan. Ular vaqti-vaqti bilan o'zlariga kerakli rollarni o'ynab,
o'zlariga kerakli manfaatlarni bajarib ketishadi xolos. To'g'ri. Shu insonlar seni eng qiyin kuningda ham senga qo'lini uzatmaydi. Hammasi seni qo'lingda. Chunki ular o'zingni qo'lingni borligini senga eslatib qo'yishadi. Ha, to'g'ri. Siz bilan gaplashsam ancha ochilaman. Shu 3 oydan beri gaplashmaganligim uchun mana shu xatolarni qilyapman. Mana bu yerlarni remont qilib, vaqtni o'tkazib yuribman. Bo'lmasa men aytgan narsalarni qilaman, kechki payt uyingizdan olib ketaman. Xo'p. Jasmin? Yaxshimisiz? Sen meni orqamdan kuzatib yuribsanmi? Yo'q, tasodifan ko'rib qoldim. Sizda bir ishim bor edi. Qanaqa ish? Shu desiz. Go'zal, tinchkina, uy ishlari bilan shug'ullangan yaxshimi? Dizaynerlik borasida umuman tushunchasi yo'q. Uy ishlarini qilib o'tirsa, o'ziga yaxshi bo'larmidi deymanda. Jasmin. Biz Go'zal bilan fabrikani bilasanmi? Oddigina sexdan fabrika darajasiga kelguncha birga ishlaganmiz. Birga ikkovimiz mana shunday darajaga olib chiqqanmiz. Go'zal fabrikamizni tumori desa ham bo'ladi. Tumorlar ham eskiradi. Zamon esa kun sayin yangilanyapti. Yangi g'oya, yangiliklar kerak. Eskilik sarqitini boshingizga urasizmi? Bilasanmi, Jasmin? Meni fikrimcha erkak kishi bitta ayolga vafodor bo'lib yashagani yaxshi. Agar u shoxdan bu shoxga sakrab yuraversa, menimcha oxiri yaxshi bo'lmaydi, to'g'rimi? Sizga bu do'stona maslahatim. Achidiku do'st achitib gapiradi deb. Mayli. Men ketdim. Maslahatimga amal qilasiz degan umiddaman. Qayerdan paydo bo'lib qoldi bu? Meni kuzatib yuribdimi bu? Oybek. Qaramaysanmi? Jasmin qayerdan paydo bo'lib qoldi, bilmaysanmi? Kim biz haqimizda ma'lumot tarqatib yuribdi? Bo'pti, ertadan boshlab boshqa restoranga boraylik. Xo'p. Jaqob ketmadimi? Yo'q, qo'y ver. Aha, qol. Ketursan. Xo'sh. Nimaga kelding? Nima, bu yer sizniki bo'lsa, menga o'xshagan mijozlar kelishi mumkin emasmi? Mumkin, albatta. Lekin men bilan yaqin munosabatda bo'lishga hech urinma. Chunki zarba yaqin masofadan keladi. Nima, mendek nozik qiz sizga zarar berishdan qo'rqyapsizmi? Yo'q. Mana zarbamga
چی دارم میسند بایلی من؟ من سیزگی اخشگین دشمنلارم بارلگی دارم مینت دارمان چونکه منی شو درجه گیتو کلشمگه اینان شو دشمنلارم یاردن برده مسلحتم من بلن دشمن بومین یوکسه خانه وایران بولشیز ممکن سنگی اخشگین انسان له منگه دشمن بولشگه هم عرض میده ایخ دینگیزده خلاکت که اوچرسم خم خار یاقا قاچده قروخ لیکده بوسم سیزگی اخشگن اقل لیلر که بایده جسمینه سن من عصبم مبزمه سن اوزینگه اوزینگ قبر قذب هستن لیکن بلیب قوی بو قبر ایچیگه فقط اوزین چسن و کم در بو قبر کمش گره بلده خوش بو کم بلده بایلیسن البته اینسان چوال چایلارنی بونگه اقل یتمیده دیب قورقمان Menga ham bitta achchiq qahva tayyorlab bering. Xo'p. Maqsadga o'tsa yaxshi bo'lardi. Bugun Bahodirov menga mashina sovg'a qildi. Yana qanaqa Bahodirov to'g'risida aytasa? Daler. Daler. خود دوزه دلیر دلیر تیز کلرده او اکینچ خاطره ده اجرشه مینگه اولو مخچه نمه اکینچ خاطر بنو منگه اتمگنده یو اینده بلو والدیس زاود اینگیز نه قناقه اینسان گیت اشلب کتگنیز اوزیزم بلمس اکنسیز بو خاقتا یا نمالرنی بلسن؟ برچه کارتالرنی بردانی که اچش نستم ایمان برما بر سیکن سیکن استا استا لیک بلن ایند وقت ساعتی یتگنده دیگندیک بولش ممکن اصابم بزمستن تیز را گپر حیات شو قهوه گی اخشگن برم اچه و قیناخ کی اونه بردانگی شاشه خوب لب ایچ سنگیس تلیزی که در پایس مایله یکش خالی چاو ککاو داده بکم ایشیم بومسن نن کور سنگی اتگنشلر مقل قلی اپنا نمگه ده بیار ده غلط ایشلر بولی اپدو منی سیزیب قالشتیمی بلمدم کیچک پیت حساب کتاب پیت ده منی آنلاری که خوش میپدو ایرت از کنو اوزم دفتر نارو حساب لسم حسابات کم چقیبت؟ خوش کم بویش قوات ده؟ او انو باده اسم داستان بولده سانه چوندم ارتگه اشتن بوشتب باشقه بالانه آلمس ارنگه
Sen işliyor. Fakat iltimos. Mani o'g'limligini sezdirib qo'ymagin, tushundingmi? Xo'p bo'ladi dedi. Ertalabdan kechgacha uyga kirib olib, mana u telefoningda o'ynab o'tirganing o'tirgan. A? Bu nimasi bu? Seni deb qizim o'qishdan qolib, seni kamchiliklaring tozalab, uylarni tozalab, ovqatlarni qilib o'tiribdi. Turishingni qara. Qaynanam yo'q deb. Xohlagan paytingda turasan, a? Xohlagan ishingni qilasan. Xohlasang tozalaysan, xohlamasang tozalamaysan. Xohlasang ishga borasan, xohlamasang ishga bormaysan, a? Menga qara. Agarda qaynanam yo'q deb o'ylayotgan bo'lsang, adashasan. Men jiyanim Daler uchun ham onaman, ham otaman. Kelganingga 3 yil bo'ldi. Hali ham farzanddan darak yo'q. Haligi men ochar avazingni. O'zi sendagi kelindan ko'ra bitta xizmatkor olganim yaxshi edi. Seni kamchiliklaringni bekitib, ishlarni qilib yurardi. Mana bu qizim seni ishingni qilmasdan o'qishiga borib, o'z vaqtida o'qishini o'qirdi. Xolajon, men bilmagandim. Voy. Voy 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 voy. Sen hali menga gap qaytaryapsanmi? Yo'q. Xola men. Voy. Dalerjon, yaxshi dam oldingmi? Haligi xotiningga qara, menga ertalabdan boshlab zahrini sochgani. Bu uyda buning nidasidan hech ham tinchlik yo'q. Jiyan? Yo'q, Daler aka, men shunchaki. Voy. O'chir ovozingni. Agar xolamga yana ovozingni ko'targaningni ko'rsam, ko'radiganingni ko'rasan. Xo'p, Daler aka. Turganimga yarim soat bo'ldi. Hali choy ham tayyor emas, kiyim ham tayyor emas. Bor ovqatingni suzgunda meni kasbimni tayyorlagin. Voy jiyan. Qo'y, bu xotiningdan foyda yo'q. Yur. Hozir. Tezlash. Shiringina qilib senga ovqatlarni sizib qo'yibdi. Yur, kirib ovqatlanamiz. Voy Dalerjonimdan aynani. Voy Dalerjonim, senga qizim shirin ovqatlanib pishirib beradi. Yur ichkariga. Qalaysiz endi Zafar aka? Yana sanmi? Ha. Jonga tegding u. Qachongacha meni orqamdan yurmoqchisan? Orqangizdan yurgan bo'lsam ham, hamma narsada sizdan oldindaman. Ha, qanaqa xabar olib kelding yana? Bilasizmi, sizga qanaqadir ma'lumot olib kelishga majbur emasman. Shu yo'limdan chiqib urib, jonga tegding u. Bir kun seni lopitib yutib yuborishimdan qo'rqmaysanmi? Qo'rquv menga begona. Menga yoshligimda bir inson aytgandi. Agar qo'rqsang, seni yana ham qo'rqitishga harakat qilishadi. Qo'rqmasang, ular sendan qo'rqishadi. Men qanaqadir gaplardan qo'rqmayman. Chunki meni qo'rqitadigan hech zot yo'q. Yo'q. Adashasan. Sandakalar qiyomatda hammadan ko'p qo'rqishadi. Chunki qilgan gunohlaring seni u yerda tinch qo'ymaydi.
Mayli Zafar aka. Siz bilan yana ko'rishamiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. O'tir. Nima gavzoying buzuq? Aka, anu bergan pulingiz yetmadi. Yana pul kerak. Anu shantaj qilib mana shu yerimga keldi. U bilan gaplashsa bo'lmaydimi? Gapni eshitmayapti. Sudga beraman dedi. Men o'zim gaplashsam-chi? Aka, foydasi yo'q. Ey, yosh bola, nimalarni boshlab yurasan-ey? Aka, qarz devoman-u, qarzga. Qarz olinadi, keyin qaytarib beriladi. Men sizdan butunlayga olmayapman-u. Qaytarib beraman shu pullaringizni, muncha minnat qilasiz. Ey, uncha pulni men ishlatmayman. Nima qilyapsan shuncha pulni? Aka, ko'rdingiz o'zingiz. Qanaqa ahvolda kelganimni? Mashinani avariya qilib qo'ydim. Menga ham havas emas birovga har doim shuncha pul berib yurish. Men gaplashsam kontraman o'shani. Uncha pulni senga bergandan ko'ra unga bersam yo'q bo'lib ketadi o'sha. Mashinani oldi silib ketgan. Pulni qayerdan topishni bilmay o'tiribdi. Rulda o'zingmiding? Ha? Nimaga olasan birovni mashinasi? Dadasining mashinasini o'rtog'im olib chiqqan ekan. Shunga qiziqdim. Bitta haydey deb haydovdim. Yo'ldan mashina chiqib qoldi. Nima? Janingizdan afzalmi shu pullar? Shu qog'ozlar. Menga qara, men pulni ko'chadan topmayapman, tushundingmi? Qo'limdagi ishchilar bir oy ishlab 1.5 million oylik oladi. A sen kuniga so'rab olyapsan bunaqa pulni. Kallang joydami seni? Aka, sizdan qarz olaman. Shu pullarni mendan ustun ko'ryapsizmi? Shu bitta qog'ozchalik qadrim yo'qmi, aka? Ey, bo'ldi qilgin. Aka, qarz olsam boru, qaytarib beraman deb olyapman sizdan. Yana qanaqa qarz? Necha marta aytganman senga, qarz olmagin deb. Opa, bu yerda o'g'il bolalar gaplashyapti. Sizga nima bor ayol kishi bo'lib turib o'g'il bolalarni gapga aralashishga? O'zim ishim bor bunda. Opa, men bilan hali boshqacha gaplashamiz. Hey. Aka, xullas berasizmi yo'qmi? Menga qara. Beraman, lekin oxirgi marta, tushundingmi? Xo'p. Agar yana so'raydigan bo'lsang, uyga borib sen bilan gaplashaman. Aytib qo'yay lekin. Mayli. Rahmat. Yosh bola nimalarni boshlab yuradi, ey? Ketyapsiz, to'xtang. Sizga to'xtang deyapman. Dalir akamda ishim bor. O'zi bugun kelgan bo'lsiz, yana qanaqa ishingiz bo'ladi? Shaxsiy ishim bor. Meni shaxsiy ishimga mana bu kichkina burningizni tiqmang. Hoy, o'zimni qizimdan aylaning, dasyorim. Daler, bu qachongacha xotiningni uyda olib o'tirmoqchisan? Men senga ona o'rinda ona, ota o'rinda otaman. Men ham seni bolalaring bo'lishini, mana shu uyda bildilib olib yurishini xohlayman. Misol uchun, mana qizimni qara, qizimni ham bo'yi yetib qolgan. Kelajakda ona bo'ladi, xudo xolasa. To'g'rimi qizalog'im?
oyi qo'yingi. Xola, siz hech ham tushunib bo'lmaydi. Nima bu gaplaringiz bilan meni qizimga uylandirmoqchimisiz? Hoy, hanima. Qizimni begonaga uzatgandan ko'ra senga bersam? Qizim bilan sen hammamiz bir uyda maza qilib yashaymiz. Buni nimasi yomon? Yana bir sirni aytaymi? Qizim ham seni juda yaxshi ko'radi. Bu ish yoqmas. Dodir xotini na kiryumasa, dazmolingni qilmasa, etgan ishingni vaqtida qilmasa. Uni qilmas. Uni o'rniga mana jiyaning turibdi-ku. Mehribonchilik qilib kiyimlaringni yuvadi. Vaqtida dazmolingni qiladi, vaqtida choyingni tayyorlaydi, ishga kuzatadi, ishdan kutib oladi. Ha, yana nima kerak senga? Undan ko'ra anov dangasa xotining bilan ajrash. Men o'zim qizim bilan senga oq fotiha beraman. Ana undan keyin birga maza qilib baxtli yashaymiz. Xola, siz o'ylab gapiryapsizmi? Qanaqasiga o'zimni jiyanimga uylanishim mumkin? Ko'chadagi tanishlarim nima deb o'ylaydi? Siz hattoki bir soniyaning ichida nimalar bo'lishini bilmay turib, yillar haqida orzu qilmang. To'g'ri. Go'zal uydagi ba'zi bir ishlarni qilmayotgan bo'lishi mumkin. Menga ham yoqmayapti bu. Shunchaki u bilan ajrashsam, odamlar nima deb o'ylaydi? Endi farzandli bo'lish nasib qilmagandir. Endi uchinchisiga ham uylanmoqchi deb o'ylashadimi? Yoshkini, qiz umrini qazon qilmoqchimisiz? Axir odam hayoti o'yinchoq emas-ku. Yana necha marta uylanishim mumkin. Endi farzandli bo'lish nasib qilmagan bo'lsa, nasib qilmagandir-da. Jim bo'ldi. Go'zal. Bu qanaqa kiyim? Ishxonada unaqa ahvolda yursang, uyda bunaqa ahvolda yursang, hali ishxonaga mana shu ahvolda borasan bu ketishdi. Ishchilarni oldida kim degan odam bo'laman? Bu katta fabrikani ochib qo'yib, xotiniga kiyim berishga pul yo'q deb o'ylashadimi? Kiyimingdan shunday yog'ni hidi kelib turibdi. Yana shu kiyimda biz yonimizga kelib ishtahani buzasan. Bor, tuzuqroq kiyim kiyib olgin. Bor. Haligi kiyimim ozgina dog' bo'lganda. Ey. Uyda 2 dona kiyiming bormi? 100 ta kiyiming bormi? Munda yaxshirog'ini topib kiyib, munda xola, o'zingiz tushuntiring bunga. Ha. Odamning foydasi yo'q gapirishi. Bilganini qiladi. Bunga tushuntiraverib charchadim. Farosatam ja yetarlidi xotiningda. Yana dizayner qilib ishga olganingga o'layman. Televizor pulti bilan konditsioner pultini farqiga bormaydigan dizaynerlik qilarmish. Tavba. Kelinim shunaqa bo'ladim. Ey xola. Bo'ldi deyindi. Uf. Yashashga ham bermayapsiz boru o'zim uyimda. Hamma bir-birini g'ajishni boshlagan. Ishtahani ham buzdinglar. Alloh akbar. Voy, hay, daler, och ketma ishga. Hay, choyingni ichib ket. Yo, rahmat. Hali qarabdir. Qizimni omaguningcha qo'ymayman. Seni albatta o'zim kiyov qilaman. Uchinchisiga bo'lsa, uchinchisiga uylantiramiz. Va nihoyat sizni topdim, Zafar aka. Yana nimani boshlading? Bu zavodni Dalerga topshirib bekor qilgansiz-da. Bu gaping bilan nima demoqchisan? Shunchaki u menga uylanyapti. Buni bilaman. Nima qilibdi bilsangiz?
Baribir o'zimdan eshitmagansiz-u? Axir Dalir bilan bir-birimizni sevsak nima qildi? Sizga ham shu xushxabarni yetkazgani kelgandim-da. Menga qara. Dalir meni eng ishongan ukam. Ukam deysizmi? Shu sizni ishongan ukangiz. Yaqinda zavodni menga topshirsa, hech ham ajablanmasdim. Qilayotgan ishingni o'ylab ko'r, keyin bajar. Olov bilan o'ynashmasan. Olovmish. Kulgimni qistatmang. Dalir ham, siz ham men uchun bir oddiy shamchasizlar. Biroz o'ynab, shunchaki puflab o'chirib qo'ysa bo'ladigan shamchasizlar. Jasmina, men seni o'zim yo'q qilaman. Yo'q qilarmish. Siz meni o'zingizga dushman qilishga o'zingizga ravo ko'rmasdingiz-ku? Nima bo'ldi? Xullas, yaxshilikcha zavodni menga topshiring. Baribir Dalerni qo'lida zavod kasodga uchraydi. Menga qara. Sen katta xato qilasan. Axir xatolarsiz yashay olmayman. Men shu darajaga yetishim uchun ancha xatolarga yo'l qo'ydim. Ha, nima bo'ldi? Jim bo'lib qoldingiz. Bu gapim ham yoqmadimi? Gapiring. Ichingizda qolib ketmasin. Agar hamma narsa sen xohlagandek bo'lganda. Hamma yo iploslanib ketardi. Biyolani ham hali iplos qilmasdan tezroq bora qol. Yoki axrandagi etaman o'zlari seni sudrab olib chiqib ketishadi. Mayli, men ketaman. Lekin yangi xabarlarni qaynog'ini olib qaytaman. Ah, Dalir, senga ishongandim, ha? Nimaga meni gaplarimga quloq solmayapsan? Ezoza, labay opa, buyoqqa qarab oling. Xo'p, sizda gapim bordi. Xo'p, opa, nima gap? Firmamizda har xil mishmishlar yurib, eshityapsizmi? Eshitgandek bo'lgandim. Tinchlikmi? Shu desiz, bir ikkita ma'lumotlarga oydinlik kiritib olishim kerak. Mayli, qanaqa ma'lumot opa? Dalir ekan bilan uni judayam yaqin deb aytishyapti. Nima deb o'ylaysiz? Opa, tushunaman. Dalir aka sizni turmush o'rtog'ingiz. Rashk qilishingiz tabiiy holat. Chunki rashk baribir har bir ayolda bo'ladi. Lekin bu yer ishxona. Agar Dalir aka bunaqa odam bo'lganida sizni ishxonaga yaqinlashtirmasdi. Bilasiz, gumon imondan ayiradi. Qolaversa, Jasmin opa sizni yaqin o'rtog'ingiz. Eskizlarga kelsak, juda ham yaxshi. Mana hozir Dalir akan yonlarga kirib chiqdim. Eskizlarim yoqmadi. Chunki Jasmin opa eskizlari haqiqatan ham yaxshi. Qani beringchi. Ular o'z ustilarida juda ham yaxshi ish olib boryaptilar. Eskizlari ham juda ham zo'r. Hozir biz faqat zavodni
rivojlanishi haqida o'ylashimiz kerak. Keyin unaqa har xil gaplarga e'tibor beravermang. Kimdir do'stlikdan, kimdir dushmanlikdan gapiradi, opa. Siz aqlli ayolsiz. Bunaqa narsalarga e'tibor bermasa, faqat biz ishimiz haqida o'ylashimiz kerak. Bu gapingiz ham to'g'ri. Mayli, ishlarimni qila qoling. Xo'p, opa. Nimadir bo'lsa xabar berasiz. Albatta. Xo'p. Xo'p. Nima gap, go'zal? Yaxshi o'tiribsizmi? Bo'ladi. Nima kayfiyating yo'q? Nima bo'ldi yana? Dalir aka. Jasmin menga umuman yoqmayapti. Yaxshisi u keta qolsin. Seni umuman tushuna olmayman-da, go'zal. Bir yaxshi dizayner ekan, ijodi yaxshi ekan deding kelgan kunlari. O'zimmi necha yillik dugonam deyding. Endi moslashdi. Yaqinda ko'rgazmaga tayyorgarlik qilyapmiz, uning ustiga vaqtimiz juda ham oz. 200 taga yaqin model keladi. Nimaga endi birdaniga bunaqa aynib qolyapsan? Nima bo'ldi? Agar o'rtalaringizda nimadir o'tgan bo'lsa aytgin. To'g'risi, uning xatti-harakatlari menga yoqmayapti. Zavodda ham menga ko'pchilik u haqida juda ham yomon ma'lumotlar yetkazishdi. Menga qara. Kel. Shunga aniqlik kiritib olaylik. Menga yoqmayapti. Kim bilan gaplashsam ham unaqa deyshyapti, bunaqa deyshyapti. O'sha narsani kim aytyapti? Kim senga noto'g'ri ma'lumot yetkazyapti? Shuni aniq qilib ism gaplashib olmasak bor-u? Umuman ishlab bo'lmaydi, go'zal. Aytgan odam Fazilat. Kim? Fazilat? Jin ursin. Fazilatni menga chaqirib beringlar. Menga qara. Qayerdan tarqalyapti bunaqa gaplar? Nimaga orqa varotdan ish qilyapsizlar? O'zi bilan gaplashib olsanglar bo'lmaydimi? Kim orqasidan noto'g'ri ma'lumot chiqarayotganini? Nima uchun mayda-chuyda narsalarga aralashyapsan? Sen dizayner bo'lsang, mana shu ishni birga boshlagan bo'lsang, birga davom ettirayotgan bo'lsang, odamni charchatib yuboradi, go'zal. Dalera aka. Yo, Jasmin ketsin. Yoki men ketaman.